O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 187-modda. Jamoat joylarida alkogol mahsulotini iste'mol qilish, ish joylarida, ko'chalarda, stadionlarda, xiyobonlarda, istirohat bog'larida, jamoat transportining barcha turlarida va boshqa jamoat joylarida alkogol mahsulotini iste'mol qilish bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Xuddi shunday huquqbuzarlik 1 yil davomida takror sodir etilgan bo'lsa, 15 sutkagacha muddatga ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ladi.